Onasi, o'zi tashqi ko'z bo'lsang, nima qilsan? Oshxonada piyoz to'g'rab. Adasi, yengilroq sizga bu narsa qilib bermoqchi edim obedga. Onasi, tashqi ko'z mahallada oshxonaga kirib qiynalib yurmagin. Bundan keyin faqat ko'chada ovqatlanamiz. Onasi, onajonisi. Xola, assalomu alaykum adasi, yaxshi keldingizmi? Instagramda ko'rayotgan oyoq kiyimingni olib keldim onasi, endi mazah kelsin. Voy, adasi, buncha chiroyli. Pullaringiz ko'p bo'lsa, rahmat kattakon. Adasi, uyinglarni ko'rgani bormoqchi edim. Bugun Arafa-ku, maylimi? O, yaxshi o'ylabsan onasi. O'zi men seni zo'r joyga olib bormoqchi edim. O'tdan chiqamiz, keyin bozorliklar qilib, seni ham oyingni ko'ramiz, meni ham oyingni ko'rib kelamiz. Voy, yaxshi-ku unda. Qani ketdi. Qayerga boramiz? Borganda bilasan. Mana onasi senga aytgan joyimga keldik. Adasi, nazokat kosmetolog-ku. Sen ham taniysanmi? Ha, adasi, taniyman. Hamma mashhur blogerlar aynan shu nazokat kosmetologga kelishadi-ku. Mashhur blogerlardan sen kamjon yo'q. Onasi sen eng zo'r kosmetologga loyiqsan. Uy mushlarim bo'lib o'zingga vaqt ajratmading. Qani bitta kirib ko'rchi, keyin men fikrimni baho berasan. Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz? Sizni protsedurangizga xo'jayinimga yozdirib qo'ygandilar. Mas'ulga kech qoldik. Qabul qilasizmi? Ozgina kutib turing. Hozir bu patsiyentdan keyin sizni qabul qilaman, ma'lum? Xo'p, mayli. Xo'sh, sizga nima qilamiz yuzlaringizga? Nima tavsiya qila olasiz? Qarang, yuzimdan oldilarda mayda ajinlari bor. Mimika qilganingizda o'sha ajinlar shuna bilan borib, ko'zingiz atrofiga, nosok gubkangizga, keyin peshanaga qisiladi. Jahl qilganingizda, bunday qilganingizda urush kelyapti. Bu sinmasligi uchun kollagen qilgan bo'ladi, shunaqa qilyapsizmi? U boteks emasmi? Yo'q, boteks emas. Kollagen juda ham zo'r narsa. 18 yoshdan boshlab bemalol qilsa bo'ladi. Yuzlaringiz yaltiraydi. Baliq ekstraktidan olingan, balig'i iligidan olingan narsa, hech qanaqangi zarar tarafi yo'q. Effekti bashi bomba. Bo'lganidan keyin effektini ko'rasiz. Sizga yoqqandan keyin o'zingiz ko'rib, oynaga qarab baho berasiz, bo'ladimi? Bo'ldi, xo'p. Hayat şaşırttırıp zaten ben Qarangchi, qanaqa bo'lgan deysiz? Nima qilib qo'ydingiz? Vashi zo'r chiqibdi. Yaltirash ajinlarim yo'qib qoldi-ku. Endi shunaqa yaltirab berdim yuzim. Yaltirab oppoqni tanasi 18 yosh qizga o'xshab qoldim. Haqiqatdan ham blogerlar qayerga kelishini bilar ekanda. Bo'yamaganimda yuzim qanaqa tinib zo'r bo'lib qoldi. Ajinlaringiz ketadigan bu sizga zo'r foyda yosharib qoldim. Rahmat kattakon, baraka toping. Onasi, kosmetologga borib, rostdan ham yuzing yosharib ketdi. Ha, adasi, haqiqatan ham effekti zo'r ekan kollagen. Undan tashqari sizdagi mehribon eri bo'lgandan keyin har qanaqa ayol ham yosharib yuradi. To'g'rimi? Gapimga qo'shilasizlarmi?